Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Instagramingiz bormi? Navoiyda bugun kanalga obuna bo'lganmisiz? Ha? Rostdan. Tekshiramiz. Siz bolasizmi? Kameraga ko'rsating. Obuna bo'ptilar. Tabriklaymiz. Mana obuna bo'lganingiz uchun 50 ming so'm. Mana oxirgi 5 ta postimizgacha like bosganmisiz? Yo'q. Biraz sirtlama tekshiriladi. Like bosmabsiz. Yana 10 ta postimizga like bosganingizda, voy, telefon o'chdi. Вообще 250 ming so'm pul yutug'ini olgan bo'lardingiz. A, bizani homiymiz Bebe Kinggacha. Obuna bo'lib qo'ysangiz, подарка miz bor. Mana shu. Mana sizga homiymiz tomonidan sovg'amiz. Rahmat. Sog' bo'ling, charchamang. Rahmat.